Amerika bozor bo'yicha mutaxassissiz deb bizga nisbatan ko'proq tajribangiz bor. Amerika bozoriga любой bitta tadbirkor kirmoqchi bo'lsa, nimadan boshlash kerak? Qanday qilib o'zini bozorini o'ta topoladi? Tanish bilish kerakmi? Qanaqadir platformalar bor, o'sha yerda joylashtirish kerakmi? eBay, Amazon yoki o'ta distributorlar topish kerakmi? Vistikalarda qatnashish kerakmi? Nima qilsamki, mana qadamma-qadam shu Amerika bozoriga kira olaman. Endichi bu yerda yechimlari ko'p. Avvalambor qaysi mahsulot to'g'risida gapiramiz, chunki mahsulotlarning o'zining har birining o'zining yechimi bor-da. Endi bazaviy instrumentlar bor, bazaviy instrument to'g'ri aytyapsiz. Mana bizda hozir ko'pchilik eBay, Amazon, eBay'ni aksariyati ikkinchi darajali, ya'ni 50%dan ko'prog'i ishlatilgan mol sotadi-da o'tdi. Amazonda to'g'ri, birinchi o'rinda Amazon. Endi onlaynda menimcha platformaga o'chib Amazonda qo'yib sekin-sekin harakat qilgan, chunki ko'pchilik shunaqa qilyapti. Ya'ni bizani Atlas ko'ngillar, Atlasli narsalar o'tdi, yaxshi anaqaga hozir ega. Juda ham anaqaga zapros, ya'ni ko'p talabga ega-da. Ular ham sal mashinasiga e'tibor beradigan bo'ldi. O'shanga Amazondan boshlash kerak taxminim. Albatta, vistipkalar o'zi vistipkida ishingiz yo'q bo'lsa ham siz majbursiz vistipkaga borishga. Mana shu narsaga biz vistipkalar borganda bitta onlaynda naqala qilganmizda, reportajda qilganmizda aytyapmizda, baraka topkurlar, yoshlar. Mana bizlarni ko'rgazmada qanchadan qancha vistipka bo'lyapti. Siz biznes qilmoqchimisiz? Siz onlayn rejimda kim ishtirok etayotganini tuzing. O'tta asosan O'zbekiston bozorini endi o'rgangani kelganlar bo'ladi, 50%dan ko'prog'i yangi odamlar bo'ladi. Siz ozgina bazaviy instrument olib, o'sha kompaniya to'g'risi bazaviy instrument ichidan tanlab boringda 100%dan 100% hech qaysi qora ko'z qilmagan, hozir men anaqa qilib beraman deb, yomon ana biznes strategiya beraman deb foydalanib qolinglar. Biz o'zimiz shunaqa qilganmiz deb. Borasiz, assalomu alaykum. Anglishcha bo'lsa anglishcha, o'rischa bo'lsa o'rischa gaplashib, men sizlarni shu yerda vakillik bo'la olamanmi? Mana shu produksiyani ozgina ma'lumotingiz bo'lsa, chunki bizlarni o'zbeklar aybi sabisini kelsa ham ma'lumotingiz keladi. Yevropol keladi, "Oke, kimsizlar?" deydi, misol uchun. Xo'p, sen postolchiga borsang unaqa qilmaysan-ku. Postolchi amerikans bo'l, voy, yuraklari urgan, o'ylagan. Xo'p, sen ham hayoting anaqa hal bo'layotgan joy hayoting emas, kelajaging hal qilgan joy kelyapsizmi? Tayyorlanib kelasizmi? Kompaniya o'zgarib kel. Xuddi shunaqa bordingiz, bir sim pulingiz yo'q. Stend olgan, 3000 dollar, 5000 dollar stend olgan, olib kelgan abrizit. U abrizit nima qiladi? O'zi bilan ko'tarib ketadimi? Ko'pchilikni tashlab ketadi, to'g'rimi? Kelasiz. Mana shu narsa abrizitlaringizni men vistifga qo'yaman, men joy topaman. Taxminan kalkulyatsiya bitta ofis olamiz, 500 dollar bo'ladi. Men mana shu narsani reklama qilaman. Boshlanishi hech bo'lmasa 300 dollar, 500 dollar oylik bering. Men taxminan 3 oyda mana shuni prodaja ko'tarib beraman desa, 100%dan 100% shu yerdagilar rozi bo'ladi. Lekin afsuski, shu oddiy elementarni shaxmatlarni bilmay, peshka bilan yurish narsani ham qilishmaydi. O'shanga yetmoqchi, albatta vistifga borish kerak. Albatta, ikkinchi o'rin turadigan vistifga mana mana shu narsa. Lekin Amerikani bozori o'zgacha bozor. Bizani kelib borib, osh qilaman, kafe qilaman. Yo'q. U yerda har bir qadamingiz bu yerda 1000 dollarga olinarsa, u yerda 10 ming, 100 ming dollarga olinadi. Qadam juda ham qimmatbaho u yerda, chunki ish resursi ham qimmat, joylar ham xullas boshqa dunyo. Lekin uni analizsiz, tajribasiz kuymasdan kirish juda ham qiyin bozorga.